Assalomu alaykum, aziz muxlislar. Yana biz Abduqodir Husanov haqida gaplashamiz. Uni maydondagi harakatlarini qaranglar. Umuman raqiblarga sharoit ham yaratib bermaydi. To'p darvozaga umuman yaqinlashmayapti. To'pni qanaqa qilib raqiblar oldirib qo'yganini bilishmayapti. Uni tezkor harakati hammani havasini keltiradi. Judayam aktiv, mehnatkash, ajoyib g'ayratli O'zbekiston polvon yigiti bu. Hamma faxrlanamiz Abduqodir sizdan. Judayam faxrlanamiz. Butun O'zbekistonda, butun olamga, dunyoga tanityapsiz. Sizga hamda jamoaga, O'zbekistonda barcha siz singari ter to'kib g'alabasi uchun, O'zbekistonda kelajagi uchun kurashayotgan futbolistlarni ilohim tan jonlari sog' bo'lsin. Bundan ham katta zafar yutuqlarga erishinglar. Ilohim O'zbekistonimizni butun dunyoga tanitib, doim birinchi o'rinda yuringlar. Bu kim desa, o'zbeklar deydigan, o'ziga beklar bular deydigan darajaga olib chiqinglar. Qoyil hammalaringga. Yashasin bizni O'zbekiston futbolistlari. Bu jamoani hamma futbolistlari, Abduqodirni singari rossayam harakatchan, mehnatkash yigitlar O'zbekiston sha'nini himoya qilaman deb hattoki charchash nimaligini bilishmaydi. Bular shunaqa qilib tarbiyalayotgan avvalo bu jamoani rahbari, trenerlarga ham rahmat. Avvalo prezidentimizga rahmatlar aytaman, chunki bularga shunaqa sharoitlar yaratib berilyapti. Agar sharoit bo'lmasa, bu darajaga yetish qiyin. Prezidentimizga ham rahmat, trenerlarga ham rahmat. Bizni o'g'lonlarimizni shunaqangi qilib tarbiyalab, shunaqangi zafarlarga erishishlariga ularning katta yordamlari judayam katta. Hurmatli aziz muxlislar, O'zbekistonimizni futbolchilarini qo'llab-quvvatlaymiz deganlar bittadan like bosinglar. Hamda kommentariyaga fikr mulohazalarini yozib qo'yinglar. Doimo shu kanalni kuzatib turinglar. Ko'rishguncha assalomu alaykum.